bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Necha buninglar aka? Yili necha buni? 22. Kraskasi? Top-toza, o'zi o'sha. 1. 1 yevrosi bu. 1 yevrosi do'stlar, 22 kraskalari toza, sidinglari ukam isiydi demoqda, mashina benzinda. Hakim, yurgan qancha dedingiz? Yurgani 42000. 42000 yurgan do'stlarim. Salonlarga ham bitta o'zi beringlar baho. Puli qancha aka buni? 11800. Variantga, barterga, nasiya savdo. Ha, nasiya savdo qilaveramiz. Necha puli bor aka? 7800 puli bor aka. Muddatini o'zingiz masalat qilasiz. Naqdga ham arzonroq, chiroyligi berasiz. Keyingizcha aka? Ukam, gazidan bo'lsin, gazligidan, bu yog'ini bilasiz deganlarga mana gaziga bor. 19, bugunda ham pokoleniya gazlari do'stlar. Kraskasi qanaqa aka? 2ta petno. 2ta petno. Yurganichi? 156000. Magic Carbonlari bor. Ana sizlarga holatlari, ko'rinishlari bemalol murojaat qilasizlar. Tandirovka ham do'stlar qilingan, hamda avtomashina ana sizlarga holatlari. Orqa tomonlari chukam deganlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlar. Buni puli qancha, boy aka? Buni puli 10200. 10200, buni ham berasiz nasiya savdoga. Ha, ko'pga emas, bizda 1 oy, 2 oyga savdo qilamiz. Yangi yilgacha aka bu. Yangi yilgacha, yangi yilgacha. Buchi bu. 17 bu. Yili puli? Bu 9200. Toza. Yo bormi? Bunda bitta petno bor. Bitta petno. Yurganichi yurgan aka? 230. 230 do'stlar. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinasiz holatini. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom onasi. Dadasi, menga pul kerak edi. Xo'p, qancha? Ko'p emas. 500 dollargina uyga pardalarga yetmay qoldi. Yubor orqali, hozirgina senga pul yuboraman da onasi. Rahmat dadasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizda yubordan pul yuborganmidi? Ha, yubordim. Qancha? 500 dollar. Bo'ladi. Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qozog'istonga, Qirg'izistonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yuborishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Pul, pulini qancha dedingiz aka? Naqd puli borga do'stlar, ko'rsatgan mashinalarning hammasini chiroyli qilib narxini o'tib beradi, murojaat qilib olib ketaverasiz. Pullari, ha do'stlar. Ha, zapas balonlari ham tushdi. Yo'q, yanvar eshin qilib qo'ygan, zapas balonlari ham tushmagan do'stlar. Bosaverasizlar, telefon qilinglar. Nomeringiz 94lik 880-05-55. Mahmudjon kanalidanmiz. Bo'ldi. Akalar telefon qilib olib ketamiz, olsinglar. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bo'lsin. Qorabayir deyli nechchi? 40000 yurgan, 2023 gazlari bor, metan faqat naqdga. Toza ham aka bu? ABS, look, puk, soat, maytafon. Ana do'stlar. 99 pultlar, PS monitor. Bu tomonlarni ham bitta ko'ringlar, jigarlarim holatlarini. Orqa tomonlari, yon tomonlarini ham ko'rish mumkin. Puli qancha? 15 mingga beramiz. Andijondan kelsa 50 dollar o'tib ham beramiz.
$100 ham deng, hech bo'lmasa. Nomerni ayting. 99011-8501. Devoga bartirchi. Yo'q, bartir yo'q. Faqat naqdga akalarim. Bank qilasizmi, qilmaysizmi? Yo'q, naqdga. Pul kerak. Ha, va yana jendrop ketdi. Yili necha buni osh tog'a? 20. Kraskasi? Toza. 2023 kraskasi toza. Amerikan kafara do'stlar, tanirovga ruxsatlari bormi? 10 oyga tanirovga ruxsat. Gazlari metan 10 oyga ruxsatlari bor do'stlar. Mechgar pul tanirovka salonlarimiz. Anasi rekordnishi. Xudo xolasa behijolat qop ketaverasizlar va bu tomonlarni ham ko'rinishlari, holatlari. Bu tomonlarni ham aylanib ham o'lgirib ham jigarlar ko'raverasizlar. Puli qancha deyapsiz buni? 15 dan tushib beraman siz klientlarga. 15 ming kamini qilib beramiz. Bozor qilmadimi bozor? Yo'q, endi ochdik. Variant barter. Yo, barter qilmaymiz. Nasiya savdo kelishimiz mumkin orasimiz masofasi yaqin bo'lsa. 2 oygacha. Bo'laveradi. Nomeringiz ayting. 94lik. Hop. 435-01-63. Bozoylar bersin. Akalar telefon qilasizlar, olib ketinglar bosib. Hop. Xo'p, qadrdonlar, sizlarga kobalt narxlarini ko'rsataman hozir Andijon mashina bozorida. Har doim deydi do'stlar, yaxshilab joylashib oylar Andijondamiz bugun. Hafta kuniga yakshanba. Dollar kursi 1,268,000 atrofida jigarlar. Sotsiyalar endi qimmatroq ekan. 10 ming o'zlardan qolar gap yo'q jigarlar. Mana kobalt yana bitta jigarlar boshlanishiga. Kobalt olyapman. Kobalt. Nechchi yil? 14, 21, 21 bor. Kraskasi qanaqa? 14 yil. Bir tomonda ichiga o'tmagan. Bir tomonda ichiga o'tmagan. 4-chi pokoleniya propan chepim. Assalomu alaykum. O'zimizlarga arzon. Ha. Dog'lasa chiroyliroq qilib kelishtirib, do'stlar, o'zimizlarga arzon qilib beramiz. Qani chep? Salonlari mana jigarlar. Pozitsiya 3. Yurgani qancha? $447,000 yurgan bo'lsa, orqa tomonlarini ham stoplarini ko'ryapsizlar. Ukam behijolat demoqda. Narxini qancha deyapsiz, shep? 7400 kami bor deyapsiz. 7400 kami bor. Uchrashgasi qanday? Uchrashgasi menda bor, ichib yetmaydi. Variant barter bank. Barter qila olamiz. Bozor qilmadimi bozor? Bozor yo'q, endi qilamiz. Bozor do'stlar hali qilgani yo'q, endi jigarlar sharoitga olib ketaverasizlar. Narigini yili necha? 14. Kraskasi? 4 avtomat. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Eshida petno. Eshida petnosi bor. Yurgani chaki? 304 ming yurgan avtomatidan so'raganlarga. Motor hadavoylari? Dog'lasa yaxshi. Gazi metan aka? Gazi metan. Gazlari do'stlarim, metan. Bosaverasizlar, mana orqa tomonlarini ham ko'rinishlar. Buni narxi qancha? 8700 do'stlar, kamini qilib beramiz, murojaat qilaverasizlar. Devoga barterlari bor. Bo'laveradi, bu ham sizdan. Bu 21 ikkinchi paysali plyusidan. Tozami? Toza. Yurganichi? 70 ming. Puli qancha? 11,500 do'stlar, bunisini puli. Telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketaveramiz, murojaat qilaverasizlar. Nomerni ayting aka. 99 020 66 62. Akalarim, bu nech bo'ldingiz? 7400. 7 ni pastga berasizmi? 7 ni o'ziga beraveramiz. O'ziga beraveramiz. Propanlari bilan jigarlar olib ketasizlar. Sog' bo'ling aka. 532. Yo'q, kobalt olyapman aka. Hop, jigarlar davom etamiz. Bu yerda mana Vossen 8 kalar bilan sizlarga yana bitta kobalt. Bu kobalt sizdanmi aka? Yo'qmi egasi? Mashinalar bor do'stlar, har doimdek egalari yo'q. Kobalt bozorida yuribman sizlarga. Eng arzon kobaltlardan imkon qadar ko'rsatishga harakat qilaman jigarlar. Buni ham menim chegasi yo'q akalarim. Hop, bunisini so'raymiz akamda. Bo'chi shapim qo'shib qo'ying reklamaga. Nechchi yil? 14. Kraskasichi? 10% kraskasi bor, yili 2014. Akalar. Mana sizlarga. Yurgani qancha? 490 ming bo'lib qoldi. Motor hadavoy yaxshimi? Yurish-turishda kami yo'q. Umuman kam. Oladi akalarim, minadi, ABS tormoz, metan gazlari,
motorlarning holatini ko'rib turibsizlar jigarlar. Ha, sizlarga bag'onlarimiz holatlari. Yap bo'lish mumkin emas. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz akalar. Puli qancha aka? 8000 kami bor. Variantga berasizmi? Necha puli borga? 4000 puli borga, do'stlar, olib ketinglar mana. Namangan, Farg'ona, Andijon kelaveradi? Kelaver. Kelaversin akalar. Naftga qancha qildi bozor? Kanalizdanman desa skidka bor. Gap yo'q aka. Bozor qancha qildi bozor? 7000 berdi. 7000 ga do'stlar sotilmabdi. Nomeringiz? Mana kelishing. 90li. Aha. 964 86 88. Bo'l, akalar telefon qilib olib ketaveramiz, murojaat qilaverasizlar. 7000 ga bermabdi akalarim. Dehqonchilik. Gap yo'q, o'z nomingizda? Qayerda mashinasi aka? Jalaqudug. Mana akalar, Jalaqudug'da mashinasi. Ko'p Jalaqudug'dan obunachilar, olib qo'yinglar, o'zlari yo'qiladi mosh. Hop. GCV chi GCV? Kimdan GCV? Yonida do'stlar, GCV turibdi. Boy aka, buni chi qo'shib qo'ying reklamaga? Sherik qani? Puli qancha o'zi? Yilichi? Bozoringiz bersin. 2013 do'stlar, 7500 deyapti. Akam ruxsat bermadi, bo'lmasa qo'yib qo'yardi, muammosi yo'q. Chunki arzon mashinalarni qo'ysam, menga ham yaxshi ko'rayotgan odam maza qilib ko'rib, arzonlarini olib ketishini xohlayman. Boy aka, buni chi qo'shib qo'ying reklamaga? Nechi yili? 14. 14. Kraskasi? Do'stlar, mashina luks qilingan. Aka, kraskasi qanaqa? Tikirili orqa. Yurganichi? 278 ming yurgan, bitta orqa kirilovda bor, yil 2014, mexanika korobka. Sizlarga Cobalt so'ragan akalarimga bemalol olib ketishlar mumkin do'stlar, ana sizlarga. Dola sokan behijolat deyapti. Boy aka, motor, hadavoy, korobka. Javob, zo'r. Gazi qanaqa? Gaz qo'yilmagan. Qo'yilmagan benzin. Puli qancha buni? 8300. Start stop nima deyapti akalar? 8000? Kami bor. Variant, barter. Bozor qancha qilyapti? 7500. Nomerni ayting. 91. 91li. 172. Aha. 0444. 172-0444 91 kodi bilan do'stlarim murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga avtomashina. Telefon qo'yinglar akalar. 7.5 ga berilmam. Qaysin opa? Cobalt olyapman opa, Gentra'ni boshlasam kelaman. Andijondamiz do'stlar, sizlarga xudo xolosa Cobalt'lardan. Chunki sarloqa Cobalt deb yozadi. Cobalt olaman deb umid qilgan akalarimiz kirib, Gentra'ni ko'rsa, Gentra'ni nima qilasan, aralashtirib deb so'kishadi do'stlar. Bu kimdan Cobalt akalar? Egasi yo'q. Egasi yo'q do'stlar, tekin degan. Bu chi boy aka, qo'shib qo'ying reklamaga? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Puli qancha buni aka? 23 ga 24 ekan. Aha. 11200 ga oldik. Qulluq bo'lsin endi. O'zi yaxshimisiz? 23 ga 24 11200 ga oldingiz. Gap yo'q aka, yurgani qancha ekan? 27. 27 ming yurgan mexanika. Nech pullar haytuvda aka? 12 aytuvdim ya, 11 yarim aytuvdim. 11700 500. Zo'r aka, kraskalarini sizlar tekshirtirib oling. Tekshirdik. Imkon bo'lsa probegini ham tekshirib oling. O'zi yaxshimisiz? Rahmat. Doim sizni kuzatamiz. Rahmat shepim. Qulluq bo'lsin. Qayer ketyapti bu? Marhamat. Marhamatga ketyaptikan do'stlar. 23 ga 24 11200 ga baraka bo'libdi. 11700 narx aytilgan ekan. Ana akalar, 500 aytgandan og'ribdi. Aka Cobalt to'layapti. Cobalt, Cobalt, Cobalt. Bu chi boy aka, qo'shib qo'ying reklamaga. Nechi pulga bo'ldi? 8000 ga bermayapti, hozir qo'shib beraveraman. Nechi deydilar? 14'da 8000 ga berishmayaptikan, qo'ysa berib yuboratdi. 3-chi qaysa bitta petnova. Bo'ldi aka, buni chi? Buni ham qo'yib qo'ymayman. Buni qo'ying. Nechi yili? 13. Kraskasi? 30% kraskasi bor, yili 2013 stalnoy svetda. Akalarim, ko'ringlar chi holatlarini. Yurgani qancha aka? Yurgani 550 ming motori bo'lgan. 550 ming motori bo'lgan. Motor hadavoylari yaxshi. Yurish turishda kamchiliklar yo'q do'stlar. Korobkalari ham hamma yo'q joy-joyda tonirovkalar qilingan. Salonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlar. Orqa tomonga jigarlar, spoilerlarni qilib qo'ygan. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Ularda qozonlarda umuman kraska yo'q. Mhm. Bo'l. Mana orqa tomonlarni ham ko'ringlar.
akalar. Sumkada nima bor? Dollar bor. Gap yo'q. Puli qancha buni, aka? Yaqin qilib aytaman, 68 kami bu. Aha. 68 kami bu. Nasi savdo? Bank bor, barter bor. Anaqa variant yo'q. Bozor qancha qildi? Bozor 63. Nomeringiz aka? 97 tilim. Aha. 981. Aha. 81 90. Dollar aka, bozoringiz bersin. Ey, ko'tini yengi qilib bering, yetsa maqsad bo'ladi. Bering hojaga, bering. Barakami? O'tkazib beraman maqsad bo'ladi. 81 ga 100 ni 5-10 kunda qilib beradi. Bering maqsad bo'ladi. Bering, bering. 80 beradi. Nata 100 dollarni 5-10 kunda qilib beradi. Uzoq o'tkazib maqsad bo'ladi. Mana biz o'rtada xolisi men so'ramadim. 81 emas. Qulluq bo'lsin. Endi 100 ni bizga beradi. Qalo bo'lan qilyapsiz. 18 uni. Qaysi ketdi? Ha, 10 ketdi, 14. 14 ketdi. 8100 dollarga ketdi. 14 3 tajada petnosi bor. Qulluq bo'lsin aka. Yurgani qancha edi? Yurgani 100 mi, 200 qancha edi yurgani? Hoz aka, yurgan 230 ming yurgani. Chinali. Mana ham aka 18. Bunimiz 18, 206 ming. Zakaz qilsa aytsa to'g'ri bera olamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Zakazga do'stlar ash pulga bor ekan. 206 ming yurgan. 18 206 ning yurgan do'stlar, kapotda sapochoyda. Uka ko'raring, 14 yillik. Ana sizlarga ko'rinishi, tovoqlari. 14 tovoqlarni endi ko'rasizlar. Motor hadovi yaxshimi aka buni? Rasxodlari yo'q. Rasxodlari yo'q do'stlar. 4-chi pakaliniya gazlari bor ekan akalar ham. Pultlar mejigari, bejigari do'stlar. Salomlarimiz. Ana sizlarga ko'rinishlari holati, ichki salon, katalog qismlari, tonirovka harakatlari qilingan hamda bu tomondan ham bitta ko'rib bahosini berasiz akalarim. Xo'p, barqa tomon cho'kam deganlarga mana ko'rishlar mumkin deganlar. Bemalol choklari mana do'stlar. Voy, narx qancha aka? 9000 bahosiga yaqin qilib. 9000 yaqin qilib akalar aytayapti. Variant barter bankchi. Bankga berib yuboramiz, naqqa sotamiz, bankga beramiz. Bozor qancha qilyapti aka bozor? Bozor 83 qilyapti bemalol. Nomerda ayting. 93lik 250 50 01. Yana bitta nomerimiz bor, 95lik 130 67 57. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bitta like bosib qo'yinglar, mana Mahmudjon kanali rivojlansin. Eng zo'r kanal Mahmudjon kanali. Yaxshi yo'q. Assalomu alaykum. 14 momo ham toza. Mokrimi? Ha, mokri 244 ming yurgan uni. 244 ming yurgan 2014 kraskasi toza akalarim. Motor hadovi yaxshimi aka buni? Gazlari metan do'stlar, 3-chi pakaliniya abizlargacha bor ekan. Voy, buni narxi qancha aka? 8,5 ming akalar, kamini qilib beramiz. Bo'laveradi. Hozirgi nomerga telefon qilaveradi. Variant bank, barter. Variant bank, barter bo'laveradi. Variantga bosh to'lov qancha? Variantga, yo'q, variant emas, bank bilan barterga qilib beramiz. Bo'ldi aka. Barterlarga bor do'stlar. Bu kim, bu kimdan? Ov akam. Akam. Sizdami bu? Nechchi yili? 18. Kraskasichi? Gazi propan do'stlar. 4-chi pakaliniya. Kraskasi mashin benzobak tomonida bor ekan do'stlarim. Ko'rib turgan bo'lsangiz hamda balonlari mana sizlarga. Yurgani qancha? 370 ming yurgan do'stlarim. Salon ko'ringlarchi holatini. Bitta ko'rib bahosini berasiz. Motor hadovlar joy-joydan. Yurish-turishda kamchilik yo'qmi? Yurish-turishda do'stlar kamchiliklari yo'q. Motor hadovlari joy joyda akalar, telefon qilaverasizlar. Tomonlarini ham ko'ringlar holatlarini. Yaxshi. Aha, va bunisini ham. Puli qancha aka? Yurgani qancha edi? 370. 370 ming yurgan, 9 ming kami bor. Variantga, barterga? Yo, naqqa. Bozor qancha qilyapti buni? So'rab ketish. Nomeringiz? 77li 020 21 78. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Qayerda mashinasizda bu? Shaharda mashinasi ekan akalar. Telefon qilib aloqaga chiqib ketasizlar. Bu chiyakam kimda? Qo'ymadim lekin men. Xo'p, keyingi akalar. Kobutlar ko'p chiqqan bu bozor. Temboli. Bu chiboyga qo'shib qo'yin reklamaga. Xo'p bo'lar. 22 ekan do'stlar, 12200 kami bor deyapti. 22. Yaxshi ham qo'ymagan. Bu yerda ham do'stlar yana bitta bor ekan. Bu tushayapim, qo'shib qo'yin reklamaga. Qo'shing aka. Nechchi yili? 13.
Kraskasi? 2013 orqa qanotda, old qanotda, o'ng tomonda bor do'stlar kraska. Yurgani qancha buni? 230 000. Motor hadavo yaxshimi? Yurish turishda kamchilik yo'qmi? Kamchiliklari yo'q. Motor hadavolari zo'r do'stlar, tanrovkar qilingan. Pozitsiyasi 1. Balonlarimiz ham mana do'stlar, sizlarga ko'rinishlari, odamlarning ham bitta ko'rlar, stoplari, holatlari murojaat qila olasizlar. Yurgani qancha dedingiz? 230 000. Pul aka? Buni aka 7.5 deyapmiz, kami bor. 7500 kamini qilib beramiz. Variantni berasizmi? Kelish ora. Necha pul puli borga? 3000, 4000. 4000 da chetaparog'ida bo'lsa. Necha oyga aka 4000, 4000 dusa puli bo'lsa? To'ro shunaqa. Yangi yilgacha ekanda, ha? Yangi yilgacha mana sizlarga nasiya savdoga jigarlar olib ketaverasiz. Nasiya qancha qildi bozor? Beryapti, har xil beryapti. Nomeringiz aka? 91 061 37 37. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar telefon qilib olib ketaverasizlar. Buchi boy aka qo'shib qo'yaymi? Qo'shay aka. 4-payis 2020 akalar, probeg 63 000 yurgan ekan, benzin ekan. Fulidan ukam demoqda. Avtomatidan so'raganlarga. Toza aka bu? Toza aka. Ketno rixtovka ham yo'qmi? Hech narsasi yo'q deganlar. Qayerda mashinasi bu? Cruise controller ishlasa kerak. Ishlaydi do'stlar, Andijon shahrida mashinasi. Ko'rilyapti. Puli qancha aka buni? 11200 kami beraman. 11200 kami bor. Bozorchi, bozor nech pul qildi, oching? Hozir aka 10800 amirsa, 10600. Nasiya savdo variant, barter, bank chaki, propan gaz. Benzinmi? Benzin yurgan do'stlar, faqat naqdga. Telefon qilaverasizlar. Qani? Chiqmaganlar. Ehe, haqiqatdan nima aka? Mana deb. Chotki turibdi aka, hidi ham ketmayapti. Telefon nomeringiz aka? 90li. 203 75 33. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Ko'zlari negalardan, nomingizlardan? Haydab yurgan mashinalar. O'zini egalaridan so'raganlarga haydab yurgan mashinasi do'stlar, Andijon shahrida mashinasi bemol telefon qilib mashinani olib ketsangiz bo'laveradi. Murojaat qila olasiz. Biz akalarim davom etamiz Cobalt'larda. Bu yerda mana GCS turibdi. Buni o'tgan safar oluvdim aytgancha, uje barakasi bo'lyapti bo'lsa. Imkon qadar olmagan mashinalarimni chiqqanlardan ko'rsatishga harakat qilaman. Kanalga like bosib qo'yishingizdan chiqmasin deganlar. Bemol like'larni gummillat. Bu kimdan ekan endi? Bu Cobalt kimdan akalar? GK2. Bu tomon do'stlar, salafanlari turibdi mana bemor. Bosingizlar gazini. Boy aka, buni chi qo'shib qo'ying reklamaga? Necha yil? Tayyor do'stlar, bankda puli bor ekan sizlarga. Cobalt bitta ko'ringlarchi. Akalarim. Yili necha? Yili 14 aka. Kraskachi? Kraska bu yerda bor. Bu yerda bor. Oldi orqa yaxshimi? Yurganichi? Qorolbok aka 660 ming yurgan. 660 ming. Motor o'g'aniga 1 oy bo'lgan. Motor bo'lgan do'stlar, 1 oy bo'ldi, obyezlarigacha bor. Pozitsiya 2. Ikkinchi pozitsiya 30 kansel, kanselgacha ishlaydi. Hadavoylari qanaqa? Hadavoylari ideal holatda. Konditsionerlargacha ishlaydi do'stlar, hadavoylari ham ekan ideal demoqda. Metan, propan? Metan aka. Qancha buni narxi? 3300 deb beram. 3300 kami bor do'stlar. Bankda puli bor. Bankda do'stlar puli bor, murojaat qila olasizlar. Mana Fortuna jigarlar. Necha pul bankda puli bor aka? 50 million bor aka. 2 oy to'lagansa 50 million bankda puli bor. 3300 kamini qilib beramiz do'stlar, telefon qila olasizlar. Bozor necha pul qildi shapim? Ha, so'rashyapti undan-bundan. Biznikilarga 2.5 ga berib yuborasiz ekanda? Yo'q, ozod qoladi aka. Ozod qolam. Nomerni ayting. 90li. 022. Aha. 48-68. Bo'ldi. Akalar, telefon qilamiz. Bozor bo'yicha yangi arzoni. 3300 ukam kamini qilib beraman, bankdagi pulini to'lab olsin deyapti. Hamma yo'g'ini tekshirtirib ko'rsatib olaverasizlar. Bosingizlar, nomerlarni qoldirdim.